navro'zning tansiq taomi bo'lgan sumalakni xalqimiz qadim zamonlardan buyon tayyorlab kelishgan sumalak so'zining ma'nosi haqida turli rivoyatlar to'qilgan bir rivoyatda qayd etilishicha qadim zamonlarda bir kambag'al ayolning yosh bolalari bo'lib qishdan zo'r bazor chiqishadi och qolgan bolalari non so'rab yig'lashadi nima qilarini bilmagan ona bolalariga bir birpasgina o'ynab turinglar men sizlarga ovqat pishirib beraman deb qozonga suv solib tagiga o'tqalabdi so'ngra dalaga chiqib o'tgan yilgi bug'doyzordan bug'doy tomirlarini endigina nish boshlagan har xil o't o'lanlarni terib kelib yaxshilab yuvibdida qozonga solibdi un xaltasini qoqishtirib bir ikki kappa undan qozonga tashlab qaynata boshlabdi tun yarimdan oshgandan so'ng charchab uxlab qolibdi shunda siy malak ya'ni 30 malak qozonni kavlab qozonga tuz tashlab pishirib qo'yishadi tongda uyg'ongan bolalar ona bu ovqatingizning nomi nima deb so'rashibdi ona esa bu maloyiklarning karomati bilan pishdi uning oti si malak debdi bu so'z keyinchalik sumalak bo'lib ketgan degan naql bor buyuk tilshunos olim mahmud qoshg'ariy o'zining devonu lug'oti turk turkiy so'zlar devoni kitobida yozishicha suma ivitilgan bug'doy nomi uni quritib tuyiladi so'ng undan o'gra oshi va non qilinadi sharbat uchun qilingan undirilgan arpa uchun ham bu so'z qo'llaniladi shunga ko'ra sumalak ivitilgan bug'doy yoki arpa ma'nosini anglatuvchi qadimgi turkiy kalom sumadan kelib chiqqan deyish mumkin